بسم الله الرحمن الرحیم سردار بگی یعنی آبوناچلردن چکرمه قویدنگیز ارزانچلردن بوسون دیگرلر چون السلام علیکم سردار بلوگر کنال آبوناچلر و بزن منتظم یوزه اتوارو چکی اوکیلر خوش قوزاره چاروش قوزاره و نشون دیگ بره قوزه خوچکارش قوزاره اکیلر همینگز یک کنینگز پیز برکل بوسون دیگر بگن بز ویدیولارمزن همینگم ولایت تورا قرغان تومنه Saroy qishlog'i yangi hali YouTube yuzini ko'rmagan yangi obunachimiz. Shunchadan bir shu yerda yurgan ekanmiz, bo'lmagan ekanmiz. Xo'p, Saroy qishlog'i Toshloq mahallasidan Abdunazar akamiz qo'y fermalardamiz. Assalomu alaykum aka. Charchamaygina. Kayfiyatlar. Assalomu alaykum. Like gumbulatib bosaverasizlar, narxni arzon qilib beramiz, xudo xolasi. Yo, to'g'risi aytay, to'g'ri. Maqa to'xtab tur. Qaydatir narxga qildingiz deydi-ya, hali nima shug'ullanganlarga qaydatir narxga qilgansan deydi-ya, joningiz sog' bo'lsin aka. Arzon qilib beramiz, xudo xolasi. Narxlar, oy. Aka, Sardorbek. Mayli, mayli, har qanday gapni gapiring, lekin narxga ehtiyot bo'ling. Narx tilga javob. Bomba bo'ladi narx, xudo xolasi. Aka. Mana til suyashda gapiraveradi. Bitta bo'ladi gap. Barakasin bersin. Tamom. Yigitda bitta gap. Tamom. Boshqa narsani kerak yo'q. Nar yengil bo'ladi. Tamom. Tugadi degan ekan deydi-ku. Ana shu joyda yetib kelibmiz endi aka. Xo'p, aka bugunga nechta? 12 ta qo'chqor. 2 partiyada 12 ta qo'chqor bunisi. 2 partiya chiqadi. 12 ta bunisi qo'chqor, bundan keyinga 14 ta savlog'imiz bor. Savlog'lari bor aka, urg'ochlar chiqadi. Bular haqida to'liq ma'lumotni shaxsan Abdunazar akamiz o'zlaridan bilib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa bittadan tirsillatib like bosib, shapaloq urib, yaqin birodarlarga tarqatib qo'yasiz. Nimaga aka, bayda hammasini juni yo'q, bittasini juni bor. Safarni uspet qo'ymadi, kecha kechqurun kecha ketib oldida. Biz kecha yetib kelgan narsada uspet qo'ymadi bunga juni olishga. Lekin oberlaveradi, bexijolat. Oberlaveradi. O'ylanma, aka, juni oberlaveradi. Yetkizib bo'lmadi. Yetishlar garantiya bormi? Garantiya, bexijolat. Yana sinov bor. Sog' bo'lsin. Yana sinov olishaveradi. Xotirjim. O'ylab o'tirmay. Xo'p, ichidan sog'lo pichmas chiqib qolsa jayda qolaveradi. O'ylab o'tirmang, xotirjim. Xo'p. Aka 12 tasini yosh oilaga bo'ylari eng asosiysi, mo'qarangda bo'yini xom taxminga qarab aytasiz-da, men bilaman. Nimaga demaysizmi? Chunki metr so'radim, yo'q dedingiz-da. Endi joningiz sog' bo'lsin aka. Mo'qa menda yolg'on gap bo'lmaydi deydi-a. Ammo akalar, aka, bitta gapni aytaymi? Nomni katta tushlasang ham gapni katta kichkina gapir deganda, bekorga aytmagan, qari bilganda pari bilmaydi deydi. Mo'qarang, narxini yengil deb qo'ydingiz. Ishqilib obunachilar oldida uyaltirib qo'ymang. Uyaltirmang, xolasa siz ham yuzingiz, biz ham yuzi yorug' bo'ladi, xolasa. Gapiring unda yosh oilaga bo'ylarini. Xo'p, bo'yi 65 plus minus. 65 plus minus, ha? Xo'p. Yosh oilaga? Yosh oilaga 3,5 4 oylik atrofida. Atrofida. Tepasida bo'linmagan 3,5. Ya, joningiz sog' bo'lsin. Haqiqat siz bugunga tayyorlaribdi deysiz, ha? To'ppa to'g'ri aka, yolg'on aralashmasin. Yolg'on akalar, yolg'on akalar, yomonlik yetaklaydi, to'g'risi gapda. Yali aytadi, ertaklar yaxshilikka yetaklar deydi-yu. Unaqa emas. Yomonliklar yomonlik yomon narsalarga yetaklar akalar. Shuning uchun ehtiyot hushyor bo'lamiz. Yolg'on gap akalar barakani uchiradi. Hali o'zi 1000 so'm pulingiz bor edi. Uni 2000 qilaman deb qolgan 1000 so'mni ham harom qilib olish kerak yo'q. Qo'pol qaytganda. Xo'p, aka gapiring buni narxini. Narxini gapiring deydi-yu. Narx o'sha boshida aytgan gapimiz arzon bo'ladigan narx, xudo xolasa. 17,5 dan 1 million 1 750 000 so'm o'tib berilaveradi. O'tib berilaveradi. O'ylanmi? O'ylanmi? Xotirjam. Xotirjam. Aqabaqasi yo'q, uyalish ham yo'q. Aka bunday kelib. Abdunazar bir joyga 12 tasi qo'chqor ekan. Mo'g'ona. Hammasini bitta joyga dangal gapirchi desa, men kelin top qolishga Sardor aytgan, men insonman o'sha. Qo'lingizni qattiq ushlab tepasiga kelib bitta ko'rishib olsa. Qanchadan berasiz? Sardorbek, bitta obunachingiz oladigan bo'lsa agar, siz ham yuzingiz yorug' bo'ladi, xudo xolasa, bexijolat kelin top qolishga 50 mingdan emas, 100 ming sondan o'tib beriladi, xudo xolasa. 100 mingdan? 100 ming. 1 million 650 mingdan. 1 million 650 mingdan. 1 million 600 mingdan desa-chi? Sardorbek, 1 million 650 mingdan qarang-da, tanlab olinaveradi bexijolat. Tanlab olinaveradi. Tanlab olinaveradi, bitta olsa. O'ylanmay. O'ylanmay, bexijolat. Xotirjam. Dastavkasi ichida bo'ladi shunda. Bitta olsa ham. Bitta olsa ham dastavka. Qayg'icha? O'zbekiston bo'ylab. Voy! O'zbekiston. Yo, yo, to'xtab. Aka, hozir aytdim. Bitta olsa ham O'zbekiston bo'yla. Bitta olsa ham Jizzax, Navoiy o'ylantirmaydi, Samarqand o'ylantirmaydi. Mana shu vodiy bo'ylab ham o'ylantirmaydi. O'zbekiston bo'ylab bitta olsa ham dastavkasi ichida. Ammo aka, gapiryapti, sal telefon kelganda. Tilga javob. Barakasini bersin, dangal chekasiz deydi-yu. 1 million 600 mingdan bitta olsangiz ham hammasi
Kamiyam bor. Xayri bor. Xayri bor. Telefon qilishorsan, xayri bor. Barakasini bersin. Mashalloh. Mana kel, ancha dadil deydi-yu. 1 million 600. Voy! Sardorba, gapni oxirida aytib ketingda, klient yig'ishga, xudo xolasa, bu ishni yangi boshladik. Klient yig'ishga inshaalloh hammasi yo'lda bo'lyapti. Barakasini bersa, bugundan klient tortirdim, deyuring. 1 million 650 ming so'mdan aka, dastavkasi ichida bitta olsangiz ham. Telefon qilsa shoshlaring, bu birinchi partiya emas. Endi mana shu ola pakkilar ham ketdi-da, kelar. Ikkinchi partiya sovg'ilarga. O'shanishdan endi mana shular ham ketdi-mi? Zot qarang. Ajjon. Mana zot qarang. O'ylanib o'tirmang, xotirjam. Kiyik, mana qarang. Telefon qilib aloqaga chiqish shoshlaverasiz. O'ta charslari deydi-yu. Ikkinchi partiyalarimizga urg'ochilardan so'raganlarichi, mana urg'ochilari juni olingan, juni olinmagan, baridan bor. Xohlagan turidan so'raganlar uchun. Bari urg'ochim aka? Aka, buni hammasi urg'ochi. Soni? Son 14 ta. 14 bosh. Hop. Yosh oyligi. Bular ham o'sha. Bir xil. Atrofida. Bir xil. Bitta qora olib kelingan, Kiramjon. Bitta qora. Olib kelingan. Qo'chqor sovliq aka bitta olingan. Hop, buni junlilarni junni oldirib bersa, oldirib beraverasiz. Oldirib beraveradi, problemasi yo'q. Telefon qilishsa bo'ldi. Ajjoningiz. Oxir. Hozir bitta Toshkentlik tog'am savol berdilar sizga. Haligi katta bo'lmaydigan qo'yda nima deylarda dedilar, jaydari qo'yladi, ha? Joningiz sog' bo'lsin. Buni zoti nimadan? Bu xisori. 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 Bu katta bo'ladigandan, katta bo'lmay qolmaydi bular. Inshaalloh. Xo'p. Narxlari chaki. Ularda bo'yi lekin Qo'chqorga nisbatan yirikroq ekan. 65 dan yuqori bular. 65 dan yuqorida. 65 plus. Xo'p, plus. Xo'p, narxchi. Nimasi? Narxi. Narxi minus tura? Narxlari minus. Yo, yo, yo. Qo'chqorga nisbatan minus bo'ladi, xolos. Qo'chqorga nisbatan sovurg'ochi arzonroq yuratdi. Hop, gapiring, narxi. 14 tasi bir joyga. 14 tasi bir joyga. 15 yarim demayman. 15 dan o'tib beraman, xayri bor. 1 million 500 mingdan? 1 million 500 mingdan xayri bor. Yo'li bor. Yo'li bor. 5 joylar. Qancha yo'li? Narxlar bugun o'ta arzon bo'ladi. Telefon qilishaversan, xursand bo'ladigan darajada arzon bo'ladi, xolos. Yo'q, aka, bunday ushlab qo'y, jazman savdo qilib. Ey, Abdu Nazar, mana Sardor aytgan, men kelin top qolaman senga. Aka, chatini summa qancha desa, qanchadan berasiz? Qo'chqorga, Qo'chqorda narx tushib beriladi, bilasiz-da, sovliqqa sovliqda. Buni 50 ming so'mdan o'tib beraman. Xursand bo'lishadi o'shanda ham, kelishsa, ko'rishsa. Yo'q, qo'lni qo'yib yuboring, aka, men qarang. Ey, ey, to'xtang. Hozir dedingiz-ku, hozir 100 da. Men qarang. Ikromga 100 mingdan o'tib beraman, xursandmisiz? 14 da. 14 da. Barakasini ber. Ey, qo'lni bering. Bitta olsa ham. Bitta olsa ham, 10 ta olsa ham. Barakasini. Tanlab olsa ham. Mana bu mart ishi oldi. Mart hisobidan gapirsang, o ishing ham oson bitadi-ku. 1 million 400 mingdan. Tanlab olaman o'g'lim. Optim. Ey. Dastavka o'sha-o'shamish qilib. Dastavka o'sha-o'sha, bitta gapiriladi. Bittaga. O'zbekiston bo'ylab dastavka o'sha-o'sha, bitta gapiriladi u. Barakasini bersin. Telefon aloqaga chiqib qo'ying. Xotirjam. O'ychi o'ylaguncha tavakkalchi mashinaga joylar topib oladi-da, tirs-tirs urib ketadi, keyin Kiramjon qo'ydi uzunligini ham ko'ring. Aqa, afsuslarni yurish to'g'risi to'g'ri kelmaydi aka. Shuning uchun shoshilib qolavering. Bu ikkinchi podxod, ikkinchi partiyalarimiz. Bundan keyinga ertaga xudo xolasa yangisi kelyapti. Yangisi kelyapti. Yangisi kelyapti. Yangisini chiqaramiz. Davomiyliklari bor aka. Bugungi endi hali har bir narsaning sinovi ham bo'ladi-da. To'g'risiga. Telefonga aloqaga chiqib ko'ring. Bu so'nggi partiyamiz ekan. E'tiboringiz uchun sog'lik, salomatlik, lekin ko'zlarni qarang. Hammasi to'xta. Bitta Qo'chqordan qo'shib berasiz shuni. Shularni narxida. Nechta olganga? Shularni narxida. Shunday hammasi noladi, bitta Qo'chqor qo'shib. Sizni lafzingizni olaman. 5 ta olganga shularni narxida bitta Qo'chqor tanlab qo'shib beraman. Bitta 5 ta savloq bitta Qo'chqor bo'ladi. Bitta obunachingiz olgan odam bir xursand bo'lsin. Ye, xursand ish qilib, ey, barakasini bersin. Men hammasini desam, 5 tasini olsangiz ham aka, joningiz sog' bo'lsin. 5 tasini olasiz, 14 tadan qarang. 3 ga bo'lib olasiz. Hali 14 ta qo'yga qurb yetmaydi deganlar bor-da to'g'risiga. 5 ta 5 ta qo'yib olaman deganingizga, har bittangizga bittadan Qo'chqor bonusimini bonuslarimini. Ya telefon qilishga shoshilib qo'yavering, mana bu. Aka, aytdim-ku, narxlar bomba bo'ladi dedim, esingizdami? Bo'y gap boshida. Joningiz sog' bo'lsin. Mana bu martlik uchun telefon qilishga shoshilib qo'yavering. Uncha-munchasi bu gapni gapirmaydi.